Mana shu molxona rad davomida men ishlaganman. Mana molxona hozir yo'q. Bir 15 ta mol o'zi yo'q bo'lib ketdi. Qizil Eston. Hammasi yo'q qilyapti. Ikkitasi so'ramaydi, baxma. Gapiraver, gapiraver tog'a. Mana hozir mana shu nariyada. 2 yildan beri mana shu uy mojarosi. Yashayapti. Bolalar chaqali. Keladi hech narsa qilib qo'ymaydi. Mana yer ham meniki. Faqat shoydodiki. Men faqat meniki. Boshqa odam yashash kerak emas. Barlasda boshqa odam yashash mumkin emas. O'zi 80 qilyapti. Viloyatga deputat. Deputat qilgan ishi mana. Hamma xalq shartda. Shuncha xalq. Baxmallar Jizzaxda faqat Abdullay Shoydov so'raydi. Boshqa odam so'rash mumkin emas. Hokim ham, prokuror ham hammasi. Ana bu kamerani bos. Abdullay Shoydov qo'rqadi. Joy tortib ketdi. Narka mana shu shunda. Hamma shunda. Analar ulardan chaqirish kerak emas nega? Kelish kerak o'zi. Hammalar shu qishloqning aholisimisizlar? Hamma og'ay bitta urum. Bitta urum. Buzishga hamma qarshi bo'ldi. Men bir og'iz gapiray. Yana. Bu Prezidentimiz mulk bo'yicha yaxshi qarorlarni chiqaryapti. Konstitutsiyamizning 54-chi moddasiga binoan mulk huquqi daxilsiz deyapti. Novada bir katta yo'l biron narsa tushadigan bo'lsa, mulkdorni mulkini rozi qilgan holda buzib tashlaysan, egasini rozi qilib aytgan narsasini bergandan keyin. Kelishib, kelishuv bitimi tuzilgandan keyin. Mana hozir qishlog'imizda 15 yildan beri janjal. Bir hozir bu deputatligiga men ishonmayman-da deputat. Kim sayladi buni? Qanday shu qishloqning deputati ya bu odam ha deputati tuman kengashida iltimos qilamiz Musa To'rayevichdan qaytadan saylov o'tkazib deputatlikni vakolatidan chetlashtirishini so'raymiz. Nima bu hamma janjal bo'laveradi, maktabda janjal bo'lyapti, 5 ta direktor ketdi, men jiyanimni ham olib tashladi, yangi hali beayb yosh bolalarni ham ishdan olib tashlayapti. Bilimli bu deputatimiz ismi familiyasi nima edi? Abdullayev Shoizov. Qaysi anodan saylangan? Shu Barlas qishloq fuqarolar yig'inidan saylangan. Yo'q, qaysi anoda? Adolat partiyada, qaysi partiyada? Ekologiya partiyadan saylangan. Ekologiya partiyasi. Ekologiya partiyada o'zi hech narsa ish qilgan yo'q. Meni qo'limda ishlagan shu fermada Sharof Rashidov ham kelgan, qishloq xo'jalik vaziri ham kelgan. Ber bitta narsani, bitta savolim borda butun xalqqa. Shu deputatdan rozimisizlar? Shuni aytingizlar bo'ldi. Hamma norozi-ya? Undan keragi yo'q bizga bunaqa deputat. Umuman bunaqa deputat kerak emas. Bizlarga kerak emas. Qush tuyasini bilsa bo'ladimi, qush tuyasini, da? Endi odam yashayaptiki bu yerda. Iltimos qilamiz. O'ylasa bo'ladiki, deputatni qaytadan yozib boshqa qil qilib. Yana bir narsani aytay. Bu deputatning o'g'li Hasan Abdullayevga bitta shartli molga davlatimiz bitta shartli mol deganda nima? Shartli molni men tushuntirib beray. Bitta sigir balasi bilan sut beradigan, bitta katta ho'kiz bitta shartli molga kiradi. Ikkita tana bor, 1 yoshdan oshgan tanalar 0,50. Ikkitasi bitta shartli molga kiradi. 4 ta buzov bitta shartli molga kiradi. 10 ta qo'y bitta shartli molga kiradi. 100 ta to'qisa bitta shartli molga kiradi. 145-chi kontrda Shoizaq Abdullayevga yer berib qo'ydi. Hozir men sizga aytay, 49.4 gektar yer berib qo'ydi. Men qaydnomada ko'rdim, respublikadagida. Bu Abdullayevga 13 gektar past qilib, 37 gektar qilib berib qo'ydi. Bu yana uni suvli 9.16 gektar bog', 1 gektar tok, 1 gektar makka, yana terak ekilganda bu lalmini hisobida soliq to'lab yuribdi.
A bu qayerdan suv olyapti? Elektr energiya bilan suv chiqadigan joylardan suv olyapti. Buni bolni g'ayrat fermer xo'jaligini bu moli yo'q, qayta ishlash anovlisi yo'q. Parodni moli yo'q, o'zi parodni mol ilgari beruvdi. Demak, bu ham men hozir o'zim tushunchamda bir aytib o'ray. Ham davlatni aldayapti, ham xalqqa zulm qilyapti-kanda bu deputat, to'g'rimi? Zulm qilib talayapti xalqni. Ha, biz hisoblaymizki, mana buni mana shu yerga yaylov qilib beryapti hokim 2018-yil. O'zi moli yo'q, ana odamlarni qo'y yurtdi. O'sha yerda ham 3 gektar qilib bergan ekan 255-chi kontrda. Aha. Kartada 608 3 gektar qilib beryapti. Mana qurilish inshoot osti yerlar notarlar obyekt bunga hech qanday aloqasi yo'q. Bu Abdullayevga bu qurilgan joyda aloqasi yo'q. Bu notarlar obyekt. Tuman qishloq tuman qurilish bo'limi Nabi Quljonov qayerga qarayapti? Bu tumanning arxitektura qayerga qarayapti? Yer resurslari bu yerlarda nimaga o'zboshimchalik qilib tarqatadi? Bitta odam mana hozir hokimga aytsa 6 soatlik yer bering, men imorat quraman desa, Turonda yer yo'q deyotgan ekan. Bu nima degan gap? Mana yer. Buni yer bo'sh joyi, ha? Bo'sh joy. Qasanlik bo'lyapti-da, to'g'rimi? 6-9 mana qurilish inshootining osti yerlari. Bu 97-yinchi yildan beri buzilgan shunday turibdi. Nimaga bermaydi odamlarga? Hammasi yeri yo'q odamlarga yordam qilsin.